Assalomu alaykum, hurmatli Garant Mebel obunachilari. Ko'rib turgan mebellaringizni Qashqadaryo viloyati Kitob tumaniga o'rnatib oldik. Mebelimiz umumiy uzunligi 6 metr, balandligi 2,35 santimetr bo'lgan joygacha yasab berdik. Mebelimizni bir pagana metrini 3 200 ming so'mdan yasayapmiz. 3 200 ming so'mning ichida nima nimalar bonuslari bor deydigan bo'lsangizlar, mana bunaqa kalyon oynalari, yaqinroqdan ko'rsangiz. Zo'r Mebel logotipida tushirilgan kalyon oynalari bo'ladi. Anaqa подарка lari. Keyin qoshiq qo'yadigan patnislari bo'ladi mana bu yerda. Mexanizmlarimiz 100% vakuum mexanizmidan foydalanamiz. Eshiklarni o'zi tortib oladi. Keyin mana bu yerda раковина смеситель larimiz, раковина смеситель larimiz o'zi рифленый, suv saqlamaydi, moylik suvlarini olib chiqib ketadi o'zida. Keyin mana past tomoniga paqirlarni o'rnatib berganmiz. Tepa tomoniga сушилка larni ham o'rnatib berdik. Eshiklarni o'zi bir qator ko'rib o'tasizlar. Bu eshiklarda ikkilik lenta ishlatamiz. Ichki tomonlariga ham, tashqi tomonlariga ham ikkilik lenta ishlatamiz. Buni afzallik jihatlari: mebellaringiz uzoqroq vaqt muddatda, mana nima desam bo'ladi sizlarga, xizmat qilib beradi sizga. Uzoqroq muddat xizmat qilib berishi uchun foydalansa bo'ladi bu narsaga. Mana qo'shib qo'yadigan, pichoq qo'yadigan набор lar bilan magnitlarni ham o'rnatib berganmiz. Yana nimalar bo'ladigan bo'lsa, keyin bizda hozir скидка ketyapti. Bonus desak ham bo'ladi. Misol, joyingiz 5 metrdan bo'ladi, uzun bo'ladigan bo'lsa, anaqa Zifler вытяжка larni, 100 dollar turadigan Zifler вытяжка larni bepulga borib o'rnatib beryapmiz. 3 оборот, 2 motorlik, sensorda ham, shu ustmada ham ishlaydigan вытяжка larni o'rnatib beramiz. Gazlarichi, духовка, микроволновка lar ham mana bu yerda turibdi. Bular отдельно hisoblanadi. 4 800 ming so'mga духовка, микроволновка встроенный. Фанерlik gazlari ham отдельно 100 dollarga hisoblab o'rnatib beramiz. Kafellarini ham o'zimiz bosib berganmiz. Kafellari ham o'zimizda bo'ladi. Shunda o'zi bizdan bo'ladigan bonuslar: раковина смеситель, pichoq набор, pichoq magnitlari, сушилка si, мусор paqiri, fartuk qismidagi mana bunaqa kafellari, Bismillahi rohmanir rohim yozuvidagi kalyon oynalari, Zo'r Mebel logotipida tushirilgan kalyon oynasi, qoshiq qo'yadigan patnasi, tepa plafonlari bizdan bonus. Shu joyingiz 5 metr bo'ladigan bo'lsa, 5 metrdan uzunroq bo'ladigan bo'lsa, mana Zifler вытяжка lari ham bizdan bonus bo'ladi. Video sizga yoqqan degan umiddaman. Deyarli, xudo xohlasa, 100% ma'lumot bera oldim. Kimga agar shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi bo'yicha bizda yetkazib berish, o'rnatib berish va borib o'lchash va asosiysi, borib 3D formatda maket tayyorlab berish xizmatlarigacha mutlaqo bepul. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.